Assalomu alaykum akalar. Bundan oldingi videoga uzilib ketgan ramani qo'ydik. Mana shu ramamiz bitdi. 2 kunda bitirdik akalar. Ishga o'zingizlar baho berib qo'yasizlar. Ushkani usilenniy qilib, sinmaydigan qilib qo'yib berganmiz. Ishlar tushmaydi, xudo xolasa. Tushsa ham kamdan kam holatda tushadi, ko'rishlar ham mumkin. Zavadskoy zakilovkalarni qilib berganmiz. Ramamiz keyin qiyshaygan edi. To'g'rilab berdik mana akalar, o'zingizlar ko'rishlar mumkin. Bundan oldingi videoda o'sha 15-20 tonna ko'taradi dedik. Bunga sabab ichiga qoplamalar qo'yib berganmiz akalar mana. O'shaning uchun 15-20 tonna bemalol ko'taradi. Bunisi tomonlarini ham chiroyli qilib berganmiz akalar. Bu zakilovka mana bu zakilovkadan qilingan akalar. Bu zakilovka o'zimizda mavjud akalar. Cheklanmagan miqdorda mavjud. Aloqaga chiqaverasizlar. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Manfaatli videolar qo'yib borishga harakat qilamiz.